Zaman müddetlik savdo sizga uzoq müddetke eng arzon narxlardagi müddetli to'lov texnikalarini taqdim etadi. Mobil telefonlar, Air Maxlar, AirPodslar hamda power banklarini. Go'zallik parvarishlarini ham unutmagan holatda soch hamda soch soqol uchun kerak bo'ladigan aksessuarlarni ham bizning do'kondan topishingiz mumkin. Kichik maishiy texnikalardan tortib muzlatgichlargacha ayollarimizni eng sevadigan qismi oshxona anjomlari. Televizorlarni oddiysidan boshlab katta ekranli smartlarigacha bizning do'kondan topasiz. Qisqacha qilib aytganda texnika olamiga taalluqli bo'lgan eng katta qismdan va mayda detallargacha zamon muddatlik savdo magazinlarida 1 yil muddatgacha bo'lgan muddatli to'lovlarga xarid qilish imkoniga egasiz. Birinchi filialimiz Qo'qon shahar Kalbek hududida 6-chi maktab orqasida. İkinci filialimiz ise Shorxobod ko'chasi Ximik maydoni Toj Mahal restorani ro'parasida.